Narxi ham, lokatsiyasi ham shunaqa bir asal xonadon topib qo'ydim. Hammalarga assalomu alaykum. Saray Lux kanalimizga xush kelibsiz. Biz sizni ko'rib o'tirganimizdan juda xursandmiz. Xullas kalom, Gorgaz. Остановка bor-ku. 24 soatlik magazin, Muin magazin deydi ko'p kishi. O'shani shundoqqina orqasidan. Ikkinchi etaj 4, 5, 6, 7 ga chiqib o'tirmaysiz. Yangi qurilgan g'ishtlik, chiroyli, go'zal domni ikkinchi qavatdan 45 kvadratlik студийный variant uyimiz sotuvga chiqyapti. Barcha texnika, mebel, jihozi bilan birga berilyapti. Endi qarang, konditsioner bor, мягкий mebeli bor, televizorlari bor, mana bu yerda кухня garnituri tayyor, холодильник lari bor. Xullas, narxi ham bir juda ham yaxshi narx. 39 500 AQSh dollariga berib yuboramiz, aka. Санузел lari ham bir ham go'zal. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Полностью tayyor xonadon. Просто olib maza qilib yashasangiz bo'ldi. To mana bunaqa прихожка dagi shkaflargacha tayyor. Xullas, narxini ayt.